Vau, qizlar, ana yerda zo'r fon bor ekan. Man bitta rasmga tushib kelay. Bir minutda kelaman. Hozir. O'zicha model. Shunday jonga tegdi, har bitta teshikda rasmga tushadi. Qayerga borsa rasmga tushirtiraverib bezor qilyapti. To'ppa to'g'ri. Qizlar, man hozir pardozxonaga o'tib kelay. Bir minutda kelaman. Bemalol, bemalol, asalim. Boraver. Jiq injiqlik qilaverib to'ydiradi. E, Bonu, uni qo'ying, o'zicha tannoz. Chaqirsang kelmaydi, yana arazlab olaveradi. Erim telefon qilyapti hozir, bir minutda. Biram zaplashin, nimasan, qattasan, mana shu zaplab turib oladi-da. E, qo'yavering opa, зато o'zini mashinasini o'zini puliga katasi bo'lib yuribmiz. Iye, Mashhur opa, voy, to'kis azbay o'tiribdimi? Bitta qiz bilan o'tiribdimi? O'tirsa o'tiraversin, uylanadigan vaqti bo'ldi. Baribir turmayman. Bilaman, hozir chayasizlar. Turishim bilan.